assalomu alaykum aziz vatandoshlar namangandagi obyektimizni boshlaganmiz bu obyektimizni 15 kun oldin kelib berib ketishimiz kerak edi ayrim sabablarga ya'ni uyni egasini xohishiga ko'ra bu obyektimizni ozgina roq boshlab qilib beryapmiz aytgan vaqtiga o'zini sharoitiga qarab turib qilib beryapmiz hozirda ish jarayonlari ketyapti ichkari tomondagi o'stirmasiga pianino fasonda boshlaganmiz xudo xohlasa ham go'zal bo'lib chiqyapti bu o'stirmamiz bir yarim metrlik o'stirma ko'rib turibsizlar zздания balandligi uchun juda ham chiroyli holatda bo'lib mana bu liniyalariga ham e'tibor qilasizlar Chotki holatda liniyalari ham ketyapti do'stlar tarnovlarni ham qo'yib beryapmiz tepa tomonida жолубы bor edi uy egasi tarnov qo'yaeveramiz жолоbdagi suvlar o'shanga moslab qo'yilaveradi Ha, bu tomonda ham xuddi shunaqa bo'ladi tarnovlarni qo'yib beramiz eski tarnovlarni olib tashlaymizda yangi tarnov qo'yib turib xuddi mana shu pianino fasonidan chiroyli qilib qilib beramiz bu tomonini ham mana bu lesalari reyka samarezlari, tunukamiz usta xizmati yo'lchiralari hamma yo'qi ichida qilib 135 yuz ming so'mdan qilib beryapmiz do'stlar mana bu yerda xonasi bor xonasini ham bu obyektimizni daговорr qilgan kelishilgan holatini videosini joylagan yam. edim dela fasonda kelishganmiz o'rtasiga bir kampli oyna qo'yib beramiz go'zal holatda bo'lib yakunlanadi bizni kuzatishda davom etinglar sog' bo'linglar salomat bo'linglar bitgandan keyin sizlarga go'zal holatda qilib ko'rsatamiz do'stlar.